Akalar, 1 yoshli g'unojinchamiz, вообще udari, shvitni mana tozasi original akalar. Вообще udari. 1.30 santimetr yelkasi chiqdi, 1.30 dan sal ziyodroq ham. 1.35 ga yaqinroq. Xo'sh. Mana g'unojin, ma. Ish, вообще udar akalar. Toza shvit. Ish, hozir olib keldim. Yo'qlari ham baquvvat. Yilinchalari вообще ham dahshat ekan. Ish, ish, ish. Ana yilinchalari to'rtta ham kelgan to'rt tarafga. Taglari ham mana. Ana yilinchalari. Ana kindigi. Ish, ish. Halqimlik bo'ynintaylari вообще ham dahshat. Mayda g'inojin emas akalar, endi qochiqqa tayyor. Xudo xolasa qochiqqa tayyor endi. Yaqinga buqaga kelgan ekan, egasi qo'ymagan ekan. Endi qo'ysa bo'ladi. Endi to mayda emas, udar. Afshilni ham udar g'inojin akalar. Biz qarong'i olamiz. Ichib qoldi. Mana bo'yin taylari. Ish. Ish, ish. Akalar ukollarini olgan, vaksinalarni olgan. Oqsiliga, hammasiga ukollarini olgan. Olib borib sigir qilib g'unojini qochirib olsa, dahshat sigir bo'ladi nasib bo'lsa. Ish, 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 ish.